Juda jonga tegdi bu xotinim, ey. Har safar mana shu ahvol. Kimisi kelmabdi, erkakman men, maza qilib yashayman. Ertalab dachaga ketaman, ertalabdan o'rtoqlarim, ulfatlarim bilan. Ey, jonga tegdi, o'ynashingiz bor, o'ynashingiz bor. E, to'xta, napisani bilib qoldimikan, a? E, yo'q, u SMS yozmaydi. So'g'diychi? So'g'diy telefon qilmaganimcha qilma deganman So'g'diyga, ha. Telegramga ulanib oldimikan, a? Voy, ertalabdan janjalni uchun boshladi, shu bir narsani bilib qolgan bu. Ey, yo'q, bilsa aytardi ochiqchasiga. Kim Mubi deb. Ha, o'zi biladi. Ketaman Dubayga. Telefon qilamanda, ketyapman men Dubayga. Bilganingni qil deyman. O'zi yugurib keladi hali. Ha. Bolalar nima qildi ekan endi? Uf, shunday jonga tegdi. Shu safar kelmasa kerak endi. Har safar kechirim so'rash jonimga tegdi boru. Borib yana kechirim so'ray endi.